Qosimjondan umuman xavotir olmayin. Juda ham yaxshi bola. Sinfdagi hamma o'quvchilar orasida ajralib turadi. Faqat 5 baho oladi. Xulqi ham juda yaxshi. Menga ham yoqdingiz, lekin bular 5 ga chiqarib olish shart emas. Qizcham Nargiz bilan nima? Nargiz 28-chi kvartirami? Tarix eshikmi? Har payshanba osh qiladimi? Ha, yo'q, xonim qiladi. Пап! Что? Поздравь меня! С чем? С праздником! С каким? Женюсь! На ком? На девушке! Конкретней! На женщине! Сколько лет? За 20! Конкретней! 47! И машинем башинда косын! Мене джоным че? Мене джоным текимме? Э, сигнал чалдым ку! Мана бұны тұқы болгандан кейін джоным текимме мастан нема болсын? Ким бар? Ярдам берсене че? Болды, бақырмен, шартымас одамлар не еғыш? Милиция! Болды, бақырмен! Ребята, да это не страшно, не переживайте. Все в порядке. Ой, блядь! Ой! Erkaklar diqqatiga, futbolkaga to'lib 10-15 kiloga semirmoqchimisiz? Qo'l-oyoq va press mushaklarini chiqarib, kachok bo'lmoqchimisiz? Yoki boshga yangilik qilib, soch chiqarmoqchimisiz? Soqolingiz chiqmasdan qiynavordimi? Bularni yechimi oddiy. Sof savdo mahsulotlaridan foydalaning. 100% garantiya. Moskva, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg, Toshkent va Istanbulda 1 soatda yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga va boshqa davlatlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Hoziroq telefon qiling. Amaki, qulog'ingiz yaxshi eshitmasga. Qosimjondan xavotir olmang. Faqat 5 baho oladi. Sinfdagi hamma o'quvchilardan eng namunali bola. Oqini taqsiz-a, ko'zoynaklar. Oğullarım geldiler mi? Ha. Ben gözüm açıklı gide. Ha. İf aklım joydalı gide. Ha. Sizlerinin tarifliğinizde. Ha. Yıkken mal dünyamın hammasını özüm işlet koydu mu ya? İki kere iki altı. Üç kere üç dört. Üç kere beş yedi. Üç kere altı dokuz. Ha. Üç kere yedi on bir. Ha. Beş kere beş ne etçi? Beş kere beş on altı. Maladeyiz. Siz eşyalarım hammada rashk qilmiz. Qo'shdi din mahallam yomonni ko'rgani kimiz? Kechalar bezovta qilib nochda telefon qilmiz. Eng g'lamisi jangina. Bu yog'iga mana sizlis. Uy mashina, uy mashina. Bu ham yoqadi. Sholxon sabzi. Yo'zi, shottaga qoq. Pasing yo'q. Pasim yo'q. Tetigi bilan. Tegi ham yo'q. Yo'q. Ergachaga habomi. Zato endi kallani ishlatasiz. Siz bilan ochiqchasiga gaplashib olsam bo'ladimi? Meni to'g'ri tushunarmikansiz? Shunaqa gapga tushunmaydigan osarga o'xshaymanmi? Bilasizmi, men boshqa bir qizni yoqtiraman. Menga shu gapni aytish uchun uchrashuvga chaqirganmidingiz? Uyalmay net. Ha, Mominjon, endi seni o'g'ling, xudo xohlasa meni o'g'lim bo'ladi. Albatta, albatta. Seni xotining mana endi meni xotinim. Albatta, meni xotini? Nima? Nima?
Qaysi qush haqida gaplashyotgandik? Bula gapirdilar. O'g'lingiz deyman. Uyda ko'rganini qilar ekan-da. Bo'lmagan gap, o'g'lim ko'chada ko'rganini qiladi. Nima endi? Sizlar oddiy bolaga qaramaysiz-a? Oddiy bolalar yerda yuradi, osmonda emas. Men bir umr yerda yurganman. Siz yura olasizmi? Idish tovalarni bilasanmi, necha pulga olib berganlarini bugun? Ha, qiyin qimmatidan olganman. Sen sindirib tashlading ularni. Sindirdim. Qurib ketdi. Qurib ketdi, yana ko'rgur. Og'zingdan qoning kelsin. Erkak yigitingmi? Urg'ochi bo'lib qo'yganmisan? Yo ikkinchi hayotingda urg'ochilikni tanladingmi? Sochingni kraskalab olganing, kulgularing o'zi sal tortib turadi. Tushunaman do'stim, tushunaman. Tushunaman. Men ham seni sog'indim. Men ham seni sog'indim. Ayo. Meni tashlab ketma. Meni tashlab ketma! Ayyuuu!